Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Buxoro davlat universiteti tabiiy fanlar fakulteti ekologiya va geografiya kafedrasi o'qituvchisi Nazarov Rizat Mejonova bo'laman. Bugungi video darsimizning mavzusi oziq-ovqat va biohavfsizlik fanidan oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarishda qo'llaniladigan biologik faol moddalar bo'lib, u quyidagi rejalarni o'z ichiga oladi. Biologik faol moddalarning tushunchasi va ularning ahamiyati va oziq-ovqat mahsulotlariga qo'shiladigan biologik faol moddalar. Xo'sh, biologik faol moddalar nima? Balansli ovqatlanish sog'lig'imizning asosiy ekanligini barchamiz bilamiz. Biologik faol oziq-ovqat qo'shimchalar bizning parhez me'yorimizda bo'lishini ta'minlash uchun lozim bo'lgan birikmalar majmuidir. Biofaol oziq-ovqat qo'shimchalar ular dori-dori preparatlar sirasiga kirmaydi. Ular o'simlik va hayvonot yoki mineral xomashyolardan olinadigan tabiiy moddalar hisoblanadi. Shuningdek, kimyoviy yoki ba'zi hollarda mikrobiologik sintez orqali ham qo'lga kiritilishi mumkin. Biologik faol qo'shimchalar minerallar, vitaminlar, oziq-ovqat tolalar, o'simlik ekstraktlari, to'yinmagan yog'li kislotalar, aminokislotalar va boshqalarni o'z ichiga olgan tabiiy komplekslardir. Ular ovqatlanishdagi kamchiliklarni bartaraf etib, sog'lom moddalarni o'zlashtirishini kuchaytiradi hamda tananing ichki quvvatini kuchaytiradi. Ko'plab kasalliklarni xavfini kamaytiradi. Nutritsivistik vositalar oziq-ovqat yoki ichimlik tarkibiga qo'shilganda, ularning muhim moddalar, ya'ni aminokislotalar, vitaminlar, minerallar, ko'p to'yinmagan yog'li kislotalar, oziq-ovqat tolalar bilan boyitadi va inson tanasining ayrim fiziologik faoliyatini hamda inson tanasining tizimini tartibga soladi. Ularni boshqacha ko'rinishda, ya'ni ekstraktlar, surtmalar, nastoykalar, konsentratlar ham iste'mol qilish mumkin. Olimlar va shifokorlarning fikriga ko'ra, biologik faol moddalarni to'g'ri va muntazam iste'mol qilish nafaqat yoshlikni, sog'likni va quvvatni saqlab qolish imkonini beradi. Balki hayot tarzini sezilarli darajada yaxshilaydi. Biologik faol qo'shimchalar nimalar? Organizm uchun kerakli barcha moddalarni tabiiy yo'l bilan sintezlash imkoniga ega emas. Kundan-kunga ekologik muhitning yomonlashib borayotgani hisobiga, hattoki eng ko'p reklama qilinayotgan oziq-ovqat mahsulotlarida ham kerakli minerallar, vitaminlar va biologik faol moddalarni topish qiyin. Shu sababli organizm uchun turli xil foydali moddalarni biologik faol qo'shimchalar yoki boshqacha qilib aytganda bandlar yordamida to'ldirish modda tusiga kirgan. So'nggi yillarda bandlarni ishlab chiqarish sanoati kuchayib, ularga bo'lgan talab yanada ortib bormoqda. Biologik faol moddalar haqida gapirganda, ularni kelib chiqish tarixi haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchimiz. Biologik faol moddalar birinchilardan bo'lib 1920-yillarda amerikalik Renborg tomonidan ishlab chiqarilib, ularning tarkibida suv qalampiri, lyuserna va petrushka bo'lgan. Keyincha biologik faol moddalarning foydali tomonini Nobel mukofoti laureati Linus Pauling degan olim isbotlab bergan. 1952-yillarga kelib, farmakolog olimlar birinchi biologik faol preparatlarni sintezlashni yo'lga qo'yishgan. Shu paytdan boshlab bandlarning foydali va zararli tomonlari mavzusida bahslar tinmay kelgan. O'tgan asrning 80-90-yillariga kelib esa biologik faol moddalarni qo'llashdagi eng effektiv va maksimal xavfsiz usuli ishlab chiqilgan. Biologik faol moddalarni tasdiqlashda quyidagilarga e'tibor qaratishimiz kerak. Biologik faol moddalar tarkibi va ma'lum bir komponentlarini protsentli nisbatiga ko'ra 3 ta asosiy guruhlarga bo'linadi. Ya'ni eubiotiklar, nutritsivtiklar va parafarmatsevtiklar. Bundan tashqari yana bir qator sinflari mavjud bo'lib, ular quyidagi mezonlarni o'z ichiga oladi. Qo'llanilish xarakteriga ko'ra, konkret vaziyatlarda qo'llanilishiga ko'ra, olingan manbasiga ko'ra, organizmga ta'sir mexanizmiga ko'ra va tarkibiy komponentlarga ko'ra tasdiqlanishi mumkin. Biologik faol moddalarning to'g'ri vositalar emasligini, ularni profilaktika maqsadlarida va umumiy quvvatni ushlab turish maqsadida ham qabul qilish mumkinligini yodda tutish lozim. Ulardan to'g'ri vositalar o'rnida foydalanish va ma'lum bir kasallikni davolash maqsadida qo'llash qat'iyan man etiladi.
Биологик фаулмодан арқам, хар бір талауын қырмияткен оқпатларге көшінші сұфатты қойданалеш мақсатқа мұқылып сұрланады. Бұл нафақат организм үшін керамлі минерал ба витаминарына табыл қырыш, балки оқатланыш рационыны ташкелаштырыш имқанына берады. Озықауи биологик фаул мақсулықтарыны озықауқат бадыр дармалардан ажыратыш мезонлары қойдайды. Озықалар үшінің оптимал физиологик рационыға ерішіш үшін биологик фаул қошымчалардан қойдаланыш заруриады. Кейінгісі, биологик фаул қошымчалар мақсулықтарының савдосы малым дозаларды озықауқат мақсулықтардан алоқыда бүрітіліші керек. Биологик фаул қошымчалар мақсулықтарда фармакологик тасырының бүрілігіне бетіғорға ұрыш лоқсын. Биологик фаул қошымчалар мақсулықтарда мөджуя тасырының бүрілігі, биологик фаул қошымчалар инсон организмі батызымының физиологик барқарау бөлмәне ақоларды олардың функционал фаулатыны қолап қуатлаш үшін мүлжанағанеге. Биологик фаул модалы бұл ферментлер, гормонлар, витаминлар, антибиотиклар, өсіш стимуляторлары, гербицидлар, инсектицидлар, стимуляторлар, простагландиндар, нейростимуляторлар, пирогендар ва бошқаларды. Озықауқат мақсулықтарыны хазм қылыш ва ассимиляция қылыш ферментлер іштірокеда содырбылы. Протеинлар, нуклеин кислоталар, липидлар, гормонлар ва бошқалардың синтезі ва парчаланышы тана тұқымалардаги модалар хам ферментация реакциялар мачмуасыдыр. Бұлар хайоти зарур модалар бөліп, олардың хар бірі организмлардың хайот фаулатыда мұхым рол ойнайды. Келіп чықшы бөйче биологик фаул қошымчалар биоген ва абиоген гурухларге бөлінады. Бұрок, тірек организмнің хар қандай функционал көрініші, яғни нафас олеш, мұшаклардың қысқарышы, ері психик фаулдик, репродукция ва бошқалар хам тегішлі ферментизмларның тасыры білан бе осыда бағылы. Бошқа сөзінен айтқанда ферментарсыз хайот бөлмайды. Олардың инсон үшін ахамияты тана оддей физиология дойрасы білан чегараланмайды. Инсон танасыдаги көпкен ақасалдиклар ферментатив жарайларының бұзылышы білан бағылыдылар. Витаминлардың ахамиятсыз концентрацияларда метаболизмді тасыр көрсетадыган биологик фаул брикмалар бөлшіге кіртеш мүмкін. Бұл танадаги деярлі барча жарайларының нормал ішлашы үшін зарур бөлген түрлі хыл кимиови түзілішдегі органик брикмалардар. Олар тананың түрлі экстремал омырлар ва юқымлы касаликларге чыдамлилигіне ошырады, токсик модаларды зарарсызландырыш ва юқ қылышқа ярдам берады ва ваху казо функцияларыны бажарады. Гормонлар. Гормонлар ішкі секреция мақсулықлары бөліп, олар махсус безлар, яки алоқыда хужайралар томондан ішлап чықарылады, қонға шығарылады ба бүтін үжетке тарқалады. Бұл малым бір биологик тасырға олып келады. Озаге вақытта биологик фаул модалы жүді мұхым деген фикір бол, лекен құла фақат шақси, бердамчы функцияларыны бажарады. Бұл нөтеғыры фикірдің пайду бөліші мақсус ва омма бұл ілми адабетлерді ар бір биологик фаул модалы вазифалары бір-бірден алоқты көріп шықыргенлігі білан болды. Бұнға микроэлементтердің өзіге хос функцияларға асосия етібор таратылышы елдан берады. Нәтижеде штамплар пайда болады. Масалан, S витамині пақат қычытки қасалігінің олдына олыш үшін кіна қызмат қылады. Биологик фаул модалар жүді хырмақыл физиологик вазифаларға еген. Масалан, базы модалар қатарды өсмаларының өз үшіні кечіктіріші, екі, ұларының ерожданышыны бұтындай тұқтатышы мүмкін. Озықауқат ғамырға одан нормал хайот үшін зарур білген биологик фаул модаларының көтіні олады. Олар оласыда алкалоидлар, гормонлар, гормонға ұқсас бритмалар, витаминлар, микроэлементлар, биоген модалар, нейромедиаторлар мавжудды. Олардың барчасы фармакологик фаулика еге ва көпчілік фармакология білан боқты күчілі модаларының ең яқын прекурсорлары исопланады. Биологик фаул модалар микроэлементтері биологик фаул озық оқат қошымшалары тәркебіде терапевтик ва профилактик мақсатларда ішлатылады. Танадаги метаболизм тәртіпке солышын мұракка ва көп осқышын жарайоны асап ва эндокрин тізімдар іштірокеда амалға ошырлады. Бұл хам бүчәрі дәрәжесіде, хам оның индивидуал органоидларды, хам тәртіпке солышын маркази ва периферик бұғымлары іштірок етадыган физиологик дәрәжеде солдырып өледі. Бұндай мұракап тізім тананың гомеостазының
сақталышына тәмірлайды. Биокимия нұқтай назардан бұл тәртіпгі салышының молекулар механизмдарды, яны индивидуал ұчайралы молекулалар дәрәжесті нұма содыр бөлады, кимиови реакциялардың юнанышылады, ба тезлігі қандай өзгарады, ба ең мұхымы, бұның үшін қандай модалар жауындар бөлады. Біз биологик фаул модаларының үшті қатты сынсоны көріп чықамыз. Яны гормонлар, витаминлар, ба ферментлар. Оны шу ұчаласын фақыды қысқача мағымотларға еге бұламыз. Har bir sınıf vakilleri malum tarzda metabolik jarayonlarına tartıp ve sonuççı tasar görsatadı. Ula kimyovi tabiatı ve tasar kılış mekanizmlarından bir-birinden farklıdır. Lekin bütün organizm ham, onun alohida hücrelerinin ham normal işlaşı için zarur hissoblanadı. Asosiy fark şundaki vitaminler tanaga taşlarından karadı, hormonlar ise organizmda. Maksus organlar, endokrin bezler, yoki boshqa organlarning maxsus sekretor hujayralari tomonidan sintezlanadi. Gormonlar. Gormonlar yunoncha so'zdan olingan bo'lib, hormon, hormaino, men qo'zg'ataman degan ma'noni anglatadi. Bu biologik faol moddalar bo'lib, endokrin bezlar tomonidan qonga yoki limfaga chiqariladi va boshqa hujayralar metabolizmiga tartibga soluvchi ta'sir ko'rsatadi. Ularning asosiy xususiyatlari quyidagilar. İşlem çıkarış joyda masafada harakat qilish, harakatning o'ziga xosligi, ya'ni ularning har birining ta'siri boshqa gormon ta'siriga adekvat emas. Ularning qisqa muddatda ta'siri paydo bo'lishi va aktivlashtirilishi tezligining yuqoriligi bilan bog'liq. Yuqori biologik faollik, ya'ni kerakli effektga moddaning juda past konsentratsiyasida erishiladi. Asab tizimidan hujayraga axborot uzatishda vositachilik yoki xabarchining rolini bajaradi. Gormonlardan tashqari gormonoidlar yoki gormonga o'xshash moddalar ham ma'lum. Ularni endokrin bezlar emas, balki oshqozon ichak trakti, biriktiruvchi to'qima zich hujayralari, buyrak hujayralari va boshqalar sintez qiladi. Ularning o'ziga xosligi shundaki, ular qonga ajralmaydi, balki hosil bo'lgan joyda harakat qiladi. Nomenklatura gormonning ishlab chiqaruvchi organi yoki funksiyasini aks ettirishiga asoslanadi. Gormonlar kimyoviy tarkibi va tuzilishi bo'yicha quyidagicha tasniflanadi. Proteinli tabiatga ko'ra protein peptid, ya'ni bu guruhni o'zi ham o'z navbatida 3 guruhga bo'linadi. Oqsillar, misol tarqasida aytishimki, prolaktin, o'sish gormoni, insulin. B guruhi proteinlar, ya'ni folikulalarni ogohlantiruvchi, luteinizin, qalqon sumon bezlarini ogohlantiruvchi guruhi va 3-chisi peptidlar. Glukagon, kalsitamin, vazopressin va boshqalar. Ikkinchi guruhi aminokislotalarning xosnalari, ular ham o'z ichida navbatida o'z ichiga tiroksin, melatonin, serotonin, katekolaminlarni oladi. Steroid tabiatiga ko'ra esa gormonlar kortikosteroidlar va jinsiy gormonlarga bo'linadi. Gormonlarning ta'sir qilish mexanizmi. Gormonlar organlarga tanlab ta'sir ko'rsatadi. Bu ma'lum organlarning hujayralarida maxsus birikmalar, reseptorlar bo'lishi bilan bog'liq. Muayyan gormon ta'sir qiladigan organlar yoki hujayralarga maqsadli, ya'ni mo'ljaldagi yoki nishondagi organlar yoki hujayralar deyiladi. Reseptorlar bu hujayra membranalariga joylashtirilgan molekulyar og'irligi juda katta bo'lgan glikoproteinlardir. Ularning o'ziga xosligi membranadagi oqsilning uglevodli komponentiga yoki membrananing lipidli ikki qatlamli uglevodli komponentiga bog'liq. Vitaminlar. Vitaminlar ham gormonlardan o'zining foydali xususiyatlari bilan hech qanday qolishmaydi. Ya'ni tirik organizmlarning hayotiy faoliyati uchun zarur bo'lgan organik moddalar hisoblanadi. Ular intensiv biologik faollik bilan ajralib turadi. Buning natijasida ular metabolizmni tartibga solish vazifalarini bajaradi. Vitaminlar kimyoviy tarkibi nuqtai nazaridan past molekulyar og'irlikdagi organik birikmalarning maxsus guruhi hisoblanadi. Barcha vitaminlar nisbatan sodda tuzilishga hamda har xil kimyoviy tabiatga ega bo'ladi. Ya'ni vitaminlar kimyoviy tabiatiga ko'ra birlashgan guruh bo'lib, guruhdir, lekin bu moddalar har qanday gidrotrof organizm uchun oziq-ovqat tarkibidagi ehtiyojiga qarab birlashtirilgan. Avtotrof organizmlar, ya'ni o'simliklar ham vitaminlarga muhtoj, lekin ular vitaminlarni atrofdan olishi yoki mustaqil ravishda sintez qilishi
mümkün. Vitaminler ozuk ovqatda yoki muhitda juda oz miqdorda bo'ladi. Shuning uchun ularni mikroelementlar deb ham atashadi. Bugungi kunda vitaminlarni o'rganadigan alohida bilim sohasi mavjud. Vitaminologiya. Bu biokimyo, tibbiyot va farmakologiya sohasidagi fandir. Vitaminlarni o'ziga xos fizikaviy va kimyoviy xususiyatlari mavjud. Fizikaviy xususiyatlari nimalardan iborat? Sof vitaminlar oq, sariq, to'q, sariq yoki qizil rangli, o'ziga xos ta'mga ega, o'ziga xos hidsiz kristal moddalar yoki suyuqliklar. Hozirgi vaqtda vitaminlar har xil kimyoviy sinflarga mansub individual moddalar ekanligi aniqlandi. Kimyoviy xususiyatlariga ko'ra vitaminlar tuzilishi, vitaminlarning tuzilishi nisbatan yaqinda o'rganilgan, hali juda yaqin atroflarda o'rganilgan. Ma'lum bo'lishicha S vitamini kislotalar sintiziga, A vitamini birlamchi spirtlarga, D vitamini esa sterollarning yuqori molekulyar spirtli ichimliklarning xoslanariga tegishlidir. Agar S vitamini uglevodli tuzilishga ega bo'lsa, D vitamini murakkab steroid yoki gormonga o'xshash birikmalarga ishora qiladi. O'simliklarda vitaminlar ba'zan provitaminlar shaklida ham bo'ladi. Masalan, karotin provitamin A. A vitaminining ikkita molekulasidan iborat. Hayvon yoki odam tanasining vitaminlar turli fermentlarning faol markazlari tarkibida katalizator vazifasini bajaradi. Vitaminlar zarur gormonlar ishlab chiqarishini faollashtiradigan yoki ularning bir qismi bo'lgan egzogen progormonlar sifatida neyrogumoral tartibga solishda ishtirok etadi. Vitaminlar tirik organizmning ishlashi uchun juda muhim bo'lishiga qaramay, ular oziqaviy qiymatga ega emas, ya'ni kaloriya miqdori juda kam. Ya'ni ular yog'lar va uglevodlar kabi energiya manbalari emas, va tirik to'qimalarning oqsillari kabi tarkibiy elementlar ham emas. Vitaminlarga bo'lgan kundalik ehtiyoj, shuningdek, ularning organizmdagi konsentratsiyasi juda oz. Lekin organizmda vitamin yetishmasligi bilan patologik bazada qaytarilmas o'zgarishlar ham ro'y beradi. Vitaminlar lotin alifbosining bosh harflari bilan belgilanadi. Masalan, vitamin A, vitamin B kompleks tarkibida uchraydi. Vitamin C, vitamin D va hokazo. Ko'pgina vitaminlar inson va hayvon organizmida mustaqil sintezlanmaydi. Istisno tarkibida faqatgina ultrabinafsha nurlar ta'sirida hosil bo'ladigan vitamin D'ni keltirish mumkin. Shuningdek, K va B uch vitaminlari yog'on ichakdagi bakteriya mikroflorasi tomonidan sintezlanadi. Suv bilan o'zaro ta'siriga ko'ra vitaminlar ikkita katta guruhga bo'linadi. Yog'da eriydigan A, D, E va K vitaminlari va suvda eriydigan C va B vitaminlari. Yog'da eriydigan vitaminlarni turli moy va yog'lar bilan birga iste'mol qilish kerak, aks holda ularning organizm tomonidan assimilyatsiyasi sekinlashadi. Vitaminlarning xususiyatlari quyidagicha. Ya'ni xususiyatlardan qat'iy nazar vitaminlar quyidagi umumiy biologik xususiyatlar bilan ajralib turadi. Vitaminlar organizmda hosil bo'lmaydi. Ularning biosintezi inson tanasidan tashqarida amalga oshiriladi. Vitaminlar ovqatdan olinishi kerak. Ichak mikroflorasi tomonidan sintez qilinadigan vitaminlar odatda tananing ehtiyojlarini qondirish uchun yetarli emas. Istisno tarkibida bu triptofan va xolesteroldan sintezlanadigan D vitamini dan sintezlanishi mumkin bo'lgan B vitamini. İkinci xususiyati vitaminlar plastik material emas, F vitaminidan tashqari. Vitaminlar energiya manbayi ham emas, bu xususiyatga ham F vitamini qo'shilmaydi. Keyingi xususiyati vitaminlar barcha hayotiy jarayonlar uchun zarur va oz miqdorda bo'lsa ham biologik faol hisoblanadi. Tanaga kirganda ular har qanday to'qima va organlarda sodir bo'ladigan biokimyoviy jarayonlarga ta'sir qiladi. Ya'ni ular organlarga xos emas. Yuqori dozalarda ular dorivor maqsadlarda o'ziga xos bo'lmagan vositalar sifatida ishlatilishi mumkin. Qandli diabet uchun B1, B2, B6 vitaminlari, shamollash va yuqumli kasalliklar uchun C vitamini, bronxial astma uchun vitamin B1 va hokazolar. Endi qisqacha fermentlar haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. Fermentlar atamasi lotincha fermentum achitqi degan ma'noni bildiradi. Boshqacha enzimlar ham deyiladi. Hayvon, o'simlik va bakteriyalarning tirik hujayralaridagi oqsillik katalizatorlaridir.
ферменттер, махсус хүсэлтлары ва химиялык реакцияларны тезләштерүче белән одәттәге катализаторлардан фарқланады. Улар катализаторлар кебек химиялык реакцияларны формуланыш энергиясын пасайтырат. Ферменттер барча оксидлар кебек оди ва мураккаб булады. Мураккаб ферменттерның молекулалары ике компоненттан: оксил апофермент ва оксил бөлмәгән простетик рух компонентынан ибарат. Простетик рух апоферменттан осон ажырадыган моларды кофактор яки кофермент дейлер. Углеводлар, нуклеотидлар, төрле металлардын ионлары ва башка прикмалар, витаминдар һәмда улардын осналары коферменттар бөлүшү мүмкин. А витаминоз ва гипометаинозларда көпкина фермент тизимдин функциясы издан чыгады. Бу бүтүн организм нормал айот паулятынын бузулушуна сабап бөлүшү мүмкин. Ана бүгүнкү дарста биз сиз менен кыскача болсо да ферменттер, витаминдер ва гормондор хакында маалыматка ээ болдук. Дарсыбыздын ахырында биз мен биологиялык фаул моддаларынын пайдалуу ва зарарлуу тамырлары хакында айтып өтмөкчү эдим. Ха экологиялыкта ям биологиялык фаул моддалардан биз воз кече албайбыз. Улар зарарга көрө пайдасы жүдө көп. Улар яна такилдеп өтмөкчүмүн холоса тарыкасында биологик фаул моддалар организмге дарылоочу таасир көрсөтмөйт, балки кошумча тарыкасында түйүлдүрүүчү васпасын бажарышы мүмкүн. Этибориңиз үчүн рахмат.